Jaynamozda oturursak. Qara siz otası opoqsi namoz o'qiydi, qizi yarim yalon bor. Qarayin. Ad-dayyus la yadkhulul jannata deb Rasululloh aleyhissalom aytganlar. Dayyus o'ziga tegishli bo'lgan ayollarni qizg'anmaydigan dayyus jannatga kirmaydi deganlar. Alloh jannatlarda eshigini yozib qo'ygan, dayyusga sen haromsan degan. Harom jannat, harom dayyusga. Ha biz bu yerda o'qiyotgan namozimiz, hajga borishimiz, umraga borishimiz kapeyka. Agar bizga tegishli ayollarimizni qizg'onmasak, qizg'onmasak natijasidan chiqyapti shu fohishamozliklar, buzg'unchiliklar. Ha buni gapirsa darvoda bu ha, ayni popdi. Voy ey, o'ylab gapir shunaqa ahmoqlar. Nima Allohning kalomidan, hadisdan gapirsa ayni bo'lgan bo'ladi. Bugün bir razillik, paskaçlik, üyetlik, bugün medeniyetke aynanın bari.